Dasturimiz davom etadi. Chirchiq harbiy dala o'quv maydonida mudofaa doktrinasining ijro etilishi hamda mudofaa vazirligi faoliyatida maqsadli vazifalarga erishilishi holati to'g'risidagi axborot eshituviga bag'ishlangan sayyor majlis bo'lib o'tdi. Unda doktrinani o'z vaqtida va samarali ijro etishni kuchaytirish va sohada parlament nazoratini tizimli ravishda davom ettirish bo'yicha fikr-mulohazalar bildirildi. Xavfsizlik kengashining 2018-yil noyabrda bo'lib o'tgan kengaytirilgan yig'ilishida mamlakat mudofaa qudratini mustahkamlash va qurolli kuchlarni rivojlantirishga doir qator vazifalar belgilab berilgan edi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, mudofaa va sog'liqni saqlash vazirligi mas'ul xodimlari dastlab dala o'quv maydonida harbiy xizmatchilar uchun jangovar va ma'naviy-ma'rifiy tayyorgarlik bo'yicha yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Dala o'quv maydoni harbiy ta'limni tashkil etish va yurt posbonlarining jangovar tayyorgarligini oshirish uchun bugungi kun talablari asosida modernizatsiya qilindi. Tashkil etilgan ko'rgazmada jangovar shaylikni yuksaltirish, harbiy qismlar moddiy texnik bazasini mustahkamlash borasida qo'shinlarga joriy etilayotgan yangi harbiy texnika, qurol-aslahalar namoyish qilindi. Yig'ilishda mudofaa vaziri o'rinbosarining O'zbekiston Respublikasi mudofaa doktrinasini o'z vaqtida va samarali ijro etish bo'yicha o'tgan 6 oy davomida tizimda amalga oshirilayotgan ishlar holati bo'yicha hisoboti tinglandi. Jumladan turli xavf-xatarlarni bartaraf etishga qodir milliy armiyamizni yanada rivojlantirish harbiy ta'lim sifatini oshirish, harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari uchun munosib turmush sharoitlarini yaratish qo'shinlarda olib borilayotgan tarbiyaviy mafkuraviy ishlar holatiga baho berildi. Mudofaa vazirligi harbiy xizmatchilari uchun ko'p qavatli uylarni qurayotgan tashkilotlar faoliyatini nazoratga olishni kuchaytirish, viloyatlar markazida harbiy vatanparvarlik bog'ini barpo qilish va boshqa masalalar tahliliy tanqidiy ruhda ko'rib chiqildi. Mudofaa vazirligi tomonidan mazkur topshiriqlarni o'z vaqtida va samarali ijro etish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilgan. Shu bilan birgalikda ayrim kamchiliklar ham va muammolar ham kuzatildi. Xususan oladigan bo'lsak, bundan buyon o'sha demak chaqiruvchilarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish kunning 2-chi yarmida, ya'ni soat 3-4 dan keyin qabul qilish masalasi va shu orqali xalqga tibbiy xizmat ko'rsatishni yanada ham osonlashtirish va qulaylashtirish masalasini demak bugun vazirlik bilan kelishib oldik. Yig'ilish yakunida ko'tarilgan masalalar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi.